Bugungi kunda O'zbekiston va Germaniya o'rtasida nafaqat iqtisodiy, balki madaniy yo'nalishda ham munosabatlar rivojlanib bormoqda. München tarixi va u yerda faoliyat olib boruvchi madaniyatlar xilma-xilligi jamiyati misolida mavzuni Navbahor Karimova davom ettiradi. Bavariya o'lkasi Germaniyaning janubiy sharqi Alp tog'lari etagida joylashgan. Uning hududidan Dunay daryosi oqib o'tgan. Bavariya 7 hududdan iborat. Eng kattasi va aholi zich joylashgani Yuqori Bavariya deb ataladi. Uning markazi München shahri. Bu o'lka chiroyli landshaftlari va tog' kurortlari bilan mashhur. Bavariya Yevropaning eng qadimiy shaharlaridan biri bo'lib, uning tarixi eramizning 500-yillariga borib taqaladi. Bu yerda turli madaniyatlar xilma-xilligi mavjud. Mazkur yo'nalishda faoliyat olib boruvchi jamiyat raisi bilan suhbatimizda O'zbekiston alohida o'rin tutdi. Multikulturellen Stammtisch. Biz doimo madaniyatlararo muloqotga intilamiz. Mazkur jamiyatni tashkil etganimizga 20 yildan oshdi. U Bavariyada yashovchi 120 ga yaqin millatlarni madaniy aloqalarini qo'llab-quvvatlaydi va targ'ib etadi. Bundan tashqari dunyoning boshqa mintaqasida yashovchi xalqlarning madaniyatini ham o'rganamiz. Ana shu yo'nalishdagi intilishlarimiz har yili o'tkaziladigan madaniyat bozori festivalida namoyon bo'ladi. Yaqindan boshlab unda O'zbekiston ham ishtirok etmoqda. O'zbekistonning Germaniyadagi bosh konsulligi bilan hamkorlikda palov va milliy raqslar bayramini tashkil qildik. Unga qiziqish yuqori bo'ldi. Masalan, o'zbek pazandachiligiga bavariyaliklar yuqori baho berishdi. Birgina palovni tatib ko'rish uchun 20 daqiqa navbatda turishga ham to'g'ri keldi. Maqsad madaniyatlararo muloqotni yaqinlashtirish. Biz O'zbekistonni azaldan ilm va fan rivojlangan diyor sifatida bilamiz. Uning betakror tarixidan xabardormiz. U haqida o'qigan kishi faqat fikran boyiydi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Bavariyaga kelishi haqida ommaviy axborot vositalarida yozishadi. Butun bavariyaliklar shu orqali O'zbekistonni bilishadi. Bu esa muloqotlarni yo'lga qo'yilishini kengaytiradi va rivojlantiradi. Bavariyaliklar o'z tarixi bilan faxrlanishadi. Ayniqsa milliy kiyimlarda ular qaysi hududdan ekanligi, oilalimi, yoshi haqida ma'lumot aks etgan. Charmshim Bezakli oq ko'ylak va qush pati bezab turgan shlyapa bavariyaliklarning milliy timsolidir. Masalan, o'zbek do'ppilari kabi. Biz ham O'zbekiston milliy kiyimlari haqida so'zlab berdik. Bilasizmi, menga yoqadigan yana bir e'tiborli jihat nima? Bu bavariyaliklar va uning mehmonlari O'zbekistonni bu yerda his qilishlari uchun turli tadbirlarni tashkil etish va shu orqali odamlarga O'zbekiston haqida ko'plab ma'lumotlar berishdir. Chunki madaniy aloqalar boshqa qator sohalar rivojiga katta hissa qo'shadi. Buni xuddi mamlakatlar aro va madaniyatlar aro qurilgan ko'prikka o'xshatgim keladi. U tinchlikka, xotirjamlikka xizmat qiladi. Kelgusi rejalarimizda vakolatxonamizni Toshkentda ochish masalasi ham bor. Boisi madaniyatlararo to'plangan tajribalarni o'rganish zarur deb hisoblayman. Ushbu fikrni shahar ko'chalaridagi suhbatdoshlarimiz ham bildirishdi. Filip turmush o'rtog'i bilan va qizi Josefina bilan Toshkentga va tarixiy shaharlarimizga tashrif buyurishini aytdi. Odatda Germaniya xalqi sayohat qilishni juda yaxshi ko'radi. Biz uchun O'zbekiston yangiliklarga to'la sayyohlik yo'nalishi bo'ladi deb aytdi. Bavariyada o'tadigan har bir bayram shu yurt timsollarini barchaga namoyish qiladi. O'ziga xos an'analarini aks ettirgan dehqonlar hosil bayrami, 7 yilda bir bor tashkil qilinadigan bochka yasovchilar raqs shodiyonasi, atrof muhit himoyasini mujassam etgan o'rmonchilar tadbirlari, shuningdek milliy kiyimlar tantanasi ham shular jumlasidandir. Ular orasida eng mashhurlardan biri bu pivo bayramidir. Tadbir 200 yillik tarixga ega. Unga butun dunyodan turistlar tashrif buyurishadi. Mashhur Albert Einstein ham ta'til paytida mana shunday tadbirlarda ishlab pul topgan. Pivo bayrami har yili sentyabr oyi oxiri va oktyabr boshida o'tkaziladi. Mazkur festival 1999 yili Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan bo'lib, unda 5.8 million litr pivo sotilgan. Münchenda har bir obyektda tarix ko'z oldingizda namoyon bo'ladi. Bu ramzlarning ma'lum qismi esa bochka yasovchi hunarmandlar haqidagi afsonalarni aks ettirgan. Qadimda odamlar vabo kasalligidan qochib uylardan chiqmagach, bu yer o'lik shaharga aylangan. Shunda hunarmandlar bochkalarini do'mbira qilib chalib odamlarni hayotga qaytargan. Shundan bo'lsa kerak, hozirgacha Münchenga tashrif buyuratgan turistlarga bu voqelik maroq bilan hikoya qilib beriladi. Yana bir qiziqarli ma'lumot. Münchenliklarni dunyodagi eng botir soliqchilar deyishar ekan. Buning boisi, manbalarda yozilishicha 1921 yili ular Adolf Gitlerga o'z daromadlari haqida hisobot berishini talab qilib xat yozishgan. Shunda bo'lsa kerak, soliq to'lash masalasiga hozirgacha bavariyaliklar juda jiddiy qarab kelishadi. Jarimalar to'loviga ham. Masalan, birgina avtomobilni to'xtash mumkin bo'lmagan joyga qo'yishdan bir yilda München shahar g'aznasiga bir yilda 10 million evro kelib tushadi.
Bunday qiziqarli ma'lumotlar va moziydan hikoya qiluvchi obyektlar odamlarda Bavariyaga bir tashrif buyurish ishtiyoqini uyg'otadi. Birgina Neuschwanstein qasriga yiliga 1,5 million turist keladi. U hozirda mashhur Old Disney timsoliga aylangan. Ludovik II tomonidan qurilgan bu ertaknamo qasr va boshqa tarixiy inshootlar hozirgi zamonda ham millionlab odamlarni o'ziga lol etib kelmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda mashhur bastakor Chaykovskiy Oqqush ko'li asarini Bavariyadagi ko'llardan biriga tashrifidan so'ng yozgan. Hozir ham bu yerda bunday ilhombaxsh manzaralarni juda ko'plab uchratish mumkin. Bavariya federal o'lkasi nafaqat iqtisodiy ko'rsatkichlar, balki madaniy hayotidagi rang-baranglik bilan ham butun dunyoga mashhur. 1158-yilda Gertsig Genrix Lev bu zaminga Zar daryosi ustiga ko'prik qurib, yangi aholi yashash punktini bunyod etgan. Bugungi kunda ana shu zamin Myunxen shahri deb ataladi. Myunxen shahrida juda ko'plab madaniy ma'rifiy inshootlar mavjud, ulardan 45 tasi muzeylar sanalishadi. Ana shu muzeylardan va turistlar ko'p tashrif buyuradigan maskanlardan biri Nymphenburg qasri bo'lib, uning hovlisidagi mana bu ajoyib ko'lda Bavariyaning timsoli bo'lgan oqqushlarni juda ham ko'plab uchratasiz. Tarixda qirollar ularni yuksaklikka intilish timsoli deb bilishgan. Bugungi bavariyaliklar esa o'zlarining rivojlanish jarayonlarining tarixiy tajribasi hamda kelajak ilmiga asoslangan holda davom ettirishmoqda. Nabahor Karimova, Javdod Rahmonberdiyev, Shavkat Qodirov, Baxtiyor Fayzullayev, Myunxen, Germaniya.